Soat 10 bo'ldi, bular holi yotibdi. O'zingizdan ko'ring, kelin. Nima yetib o'tiribsan? Ha dada. Ha, o't ishlar et, jilliday qiliq etmadi. Ha hozir. Kelinjon, obed bo'ldi. Bolari kim supuradi yo men supuraymi? Ha, turing tez-tez. Mudramay o'ling. Ha, birinchi ana berni ber. Kelin, bitta choy damlang. Kelin. Ey! Kelin, mang onangiz telefon qilib gaplashing, mang, mang, mang. Gaplash. Alo, assalomu alaykum ona, yaxshimisiz? Xotining nechinchi yil? 2006. O'zi 2006larda tegan kasal, hammasi tegisan shunday uxlayveradi любой joyda. Qara o'tinga. E ber aka dadam tapchikasini ber. Yerga topsiz dada. Muroviylar kelay basham bitta bor. Mani ham olib boring. Sanga nima bor? Ha endi aylan. Ha, yur ketdik, ha, ket. Keliningiz ham olaylik. Dadajon, manam boring. Menga qarang, kelinni olib boraman, bu yerda yo'lda taksida uxlab qolmasangiz olib boraman. Tushinglar, ket. Yo'q, uxlab qolma. Qanday Muravil bacham? Zo'r ekan dada, shu yoqdi men shuni Bu olay. Alp Motors'a yangi kelgan modeli. Aha. Menga qara, samasval. O'zi ko'taradi, 3,5 tonna yuk ko'taradi. Undan tashqari uzunligi 2.60, motor 3 talik. Vilkaga qara, двойной 2 talik. Zo'r, zo'r, zo'r. Prямо buqa moshinda, Muravil moshin desa ham bo'ladi. Olaylik shuni. Bundan ham zo'ri bor. Yo'q. Ha, yur Yuring. ko'rsa. Dada bu zil o'xshaydi-ku bu. Ey, jilli motor ham mashina motori 4 tonna yuk ko'taradi. Ballonlarni ko'ryapsan, pakrushkasini o'ziga 5 yil garantiya beradi. Yo'q. Aha, bunga qara. Buni minsang moshin minan deb bilasan-da. Zo'r, Qaysi zo'r. birini olamiz? Unimi, bunimi? Bu zo'r ekan. Buni olaylik, uni ham olamiz. Uni sanga olamiz, buni men minaman. Davay dada. Ey, kelin qat. Bilmayman lekin. Yana qayerdadir uxlab qoldi-da. O't, top buni. Yotishiga qara buni. Yana uxlaganki dada, aytdim man sizga 2006 olib bermang deb. Beg'ubor kelin. Tegma. Hozir bu samasvalku. Kinopkani bitta bosma chapa qilib o'zdirib ketdik. Bari yo'q qadar, qo'ydi solib, yepay bo'lsin.